O'zbekiston yoshlari. Yoshmiz, dilimizda ezgu ahd bo'lgay, har yurakda shiddat bo'lgay, shahd bo'lgay. Yoshmiz, dilimizda ezgu ahd bo'lgay, har yurakda shiddat bo'lgay, shahd bo'lgay. Yurtboshimiz ko'rsatgan yorug' yo'lda manzilgacha yo'ldoshimiz baxt bo'lgay. Vatan bizdan kutmoqda buyuk ishlar. Bu ishonchdan jo'shar ishtiyoqimiz. Bunda jamda